Qo'lim yetmas yoniga, men o'laman lablaring holiga. Otga mindim, qo'lim yetmas yoniga, o'lib qolsam lablaring holiga. Jodi berar ota onang qo'lidan, ramik emas men g'arib diyoriga. Ey ko'zlari sharob qiz, qoshlari qap-qaro qiz, menga kulib boqishing bo'ldi jonga balo qiz. Menga kulib boqishing bo'ldi jonga balo qiz. بفرمایش albatta shamol qo'mondoni, shamol qo'mondoni farmoyishlari menga aytiladi. Xona salom qo'mondon G'ayrullaxon, ularni farmoyishlari xona ijro bo'ladi. Hamma do'stlar sog' bo'lsin.